Assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan Nodirbek Dilso'z. Bugungi videomda sizlar bilan biz Dream League Shock 2026 o'yinida o'yinimni ko'rsataman hamda sizlarga ham o'yinimni ko'rsataman ham akkauntini do'stlar, video akkauntida ham videosi bor. Profilda o'qib ko'rsanglar bo'ladi. Qani Liveni boshlab do'stlar. O'yin bot ekan hamda eng yomon ishlayapti deganlar uchun do'stlar men nima desam bo'ladi, men faqat yengillik bunaqa qilyapman-da, sizlarga yer ko'tarib yengillik beraman hammaga. Shuning uchun gapni tushunasizlar o'zinglar. Bilat, bilat, uzr, bilat, qo'limdan chiqib ketdi rol. Qo'limdan rol chiqib ketgani uchun qiyshiqcha yubordim. Yaxshi. Kalla tutqazib qo'ydim-da hozir. Nimagadir yaxshi o'yin chiqmayapti-da. Gol. Hisob 1-0 do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar jiyanlar. 400 taga ozgina qolgan do'stlar. Bir kunda 320 ta obunachiga yig'dim. 320 ta deyapman. 290 ta bir kunda 320 tagacha ko'tarib ketdi obunachilar. Buning uchun hammalarga rahmat jiyanlar. Endi 400 taga ham shunaqa tez ko'tarilishimiz kerak do'stlar. Yaxshimi, yomonmi? Endi ko'proq video chiqarishga harakat qilaman. Do'stlar, yaqinda endi faqat openki shunaqa tangalarga kuchaytirgich yig'ib faqat scout ochib shunaqa videolarni qo'yaman YouTube'ga biroz vaqtdan keyin, chunki 10 mingta tanga yig'ish shuncha qiyin emas. O'shanga ishlataman ham do'stlar. Ishlatib, sizlarga qiziqroq bo'lishi ham har xil futbolchilarni olib chellenjlar bajarib do'stlar YouTube'ga videoni qo'yaman do'stlar. Sizlar obuna bo'linglar do'stlar. Men bir gaplashib ketdim. Mana bu hisob 2-0. Do'stlar, bu oddiy o'yinim uncha yaxshi emasdi, chunki akkaunt raqibim oddiy ham kuchsiz raqib, shuning uchun botroqda do'stlar. Bir normal o'ynaydigan bo'lsa kommentariy yozib ketinglar o'zinglarning, normal o'ynasanglaring Telegram raqamimni beraman va birga bir o'ynab YouTube'ga videosini qo'yaman do'stlar. Qanaqa o'ynayotganini ko'ramiz do'stlar. O'ynasanglar o'zinglarni sal ko'rishingiz ham mumkin do'stlar. Yaxshi. U bola lekin yaxshi o'ynay olmas ekan. Rostda o'zim o'ynagim kelmayapti-da bu. Ikkinchida ham ketdik bo'lmasa. O'qqa yaxshi urib ketding, prezident ishlamayapti. Do'stlar, kimga tanga olmos yig'dirish xizmati kerak bo'lsa 10 ming tagacha tanga yig'ib bera olaman. 10 ming tani narxi attiga 20 ming so'm emas, 10 ming so'mga 10 mingta tanga yig'ib beraman do'stlar. Bot akkaunt bo'ladimi? Qanaqa akkaunt bo'lsa ham farqi yo'q. Stadionni ham bot bo'ladimi? Full bo'lsa ham farqi yo'q do'stlar. Attiga 10 ming so'mga 10 ming tanga 100 dollar olmos yig'ib beraman. Kimga kerak bo'lsa kommentariyaga tanga yig'diraman deb yozib ketsin. O'zim aloqaga chiqaman do'stlar. Qori yomon o'ynayapti lekin hozircha.
3-1. Yaxshi. Bolakay chiqib ketmoqda. Do'stlar, videoni shu yerda qilsak ham bo'ladi do'stlar. Obuna bo'lib esinglardan chiqmasin. Hammalarga rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan bo'ldi. Hammalarga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.